Mahmudjon, mana дамский tozasi. Kecha so'rayotgandingiz. Toza german shekilli emas. Nechi pul? 1 400 000 baho aytyapmiz, kami bor. Ana 1 400 000 fonar bilan Mahmudjon. Kecha olishim kerak deyotgandingiz. Mana yerda yana bitta turibdi mana. Nechi pul bunisi? 1 800 000. Narxlar bilib ko'ring. Mana bular arzon anchalar. Mana erkagi nechi pul esib ketdi? Nasıl? 1 200 000. 1 200 000 mana. Mahmudjon, bozorni tanishtiryapman siz bilan. Hali Nisbetlar simida mana Asaka bozorida. Yangi siz, yangi bu german ekan a? Gollandiya. Bu nechi pul? 1 600 000 kami. 1 600 000 kami bor. 5 ta skor. Asaka vokzal Nisbet bozoridamizda 5 ta skor bor ekan. Hali to'g'rimizmi ana yo'q qulupmi? Qulub aka. Ofarin. Заводской. Mana arzon arzon. Bu детский lar nechi pul? 300 000. 300 000. 300 300. Xolos arzon bo'lsa kerak eskilar. Ha, mayli, mayli. Skuterlar mana. Bunisi nechi pul? Bunisi 15 million kami bor. Yangi. 5 million yangi. Dokumentlari bor. Hamma yo'q Dokumenti bor ekan. Dokument hamma yo'q bor ekan. 1,5 ta yeydi. Benzin. Bunisi arzonroqmi? Bunisi arzonrog'i 110 kubali. Bu kuchliroq. Bunisi nechi pul? Mototsikl ishqibozlari 15 million. Ha, qimmat emas. 5 litr benzin beradi. 10 million, 10 million ekan bunisi mana. Mana Mahmudjon yana дамский ga o'xshagan. Bular arzon. Shu 1 200 000 atrofida. Ha, shunaqami? Ha, 800 ming ekan Mahmudjon mana. Adashibman, mana 800 mingga beramiz ekan. Kami ham bor ekan ana. Bu endi o'zimiznikilar. Mahmudjon kelaverasiz Asaka bozoriga. 800 ming kami bor mana дамский. Ko'raverasizlar bir ishqibozlar Asaka vokzal bozori kelaverasizlar mana.